Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Joriy yilning yanvar-oktyabr oylarida inspeksiya tomonidan jami 337 ta nazorat tadbirlari o'tkazilgan bo'lib, shundan 117827 tasi monitoringlar va qolgani tekshirishlar tashkil etadi. O'tkazilgan tekshirishlarning 6608 tasi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakilini xabardor qilish tartibida amalga oshirilgan. Tadbirlar davomida aniqlangan qonun buzilish holatlari yuzasidan tashkilot va korxonalarning mas'ul mansabdor shaxslariga nisbatan jami 17949 ta ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi qarorlar, 114081 ta ogohlantiruvlar, 4222 ta taqdimnomalar rasmiylashtirilgan. Jumladan, o'tgan muddat davomida qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan suv resurslaridan oqilona va samarali foydalanish sohasida 16 mingta holatda qonun buzilish holatlari aniqlanib, 4303 ta holatda 4 milliard 930 million 800 ming so'mlik moliyaviy jarimalar qo'llanilgan. Bundan tashqari 2147 ta qonun buzilish holatlari yuzasidan to'plangan hujjatlar tegishliligi bo'yicha ko'rib chiqish uchun sudlarga va prokuratura organlariga yuborilishi ta'minlangan. O'tkazilgan nazorat tadbirlari davomida 8528 ta holatda suvdan foydalanish va suv iste'moli, 1892 ta holatda suv obyektlarining holatiga ta'sir etuvchi gidrotexnika ishlari va boshqa ishlarni o'zboshimchalik bilan bajarish, 586 ta holatda suv obyektlaridan belgilangan suv olish limitlarini buzish, 478 ta holatda suvdan foydalanish va suv iste'moli rejalarini buzish, 670 ta holatda suvlarning davlat hisobini yuritish, 267 ta holatda suv xo'jaligi inshootlari va qurilmalaridan foydalanish qoidalari buzilganligi va 4146 ta holatda boshqa qonun buzilishlar ma'lum bo'ldi. Qishloq xo'jaligi ekinlar urug'larining yetishtirilishini nazorat qilish sohasida 20343 ta nazorat tadbirlari o'tkazilgan. Mazkur nazorat tadbirlari davomida 9333 ta holatda qonun buzilishlari aniqlanib, 356 ta ma'muriy ishlar bo'yicha 209 million 500 ming so'mlik jarimalar qo'llanildi. Shuningdek, tashkilot va korxonalarning mas'ul mansabdor shaxslariga nisbatan 18471 ta ogohlantiruvlar, 1269 ta taqdimnomalar rasmiylashtirildi. Bundan tashqari 603 ta qonun buzilish holatlari yuzasidan to'plangan hujjatlar tegishliligi bo'yicha ko'rib chiqish uchun ma'muriy sud va prokuratura organlariga yuborilishi ta'minlandi. Paxta xomashyosi, don, urug'lar va ularni qayta ishlashdan olingan mahsulotlardan foydalanishni nazorat qilish sohasida 10612 ta nazorat tadbirlari o'tkazilgan bo'lib, shundan 9687 ta monitoring, 925 ta tekshirishlarni tashkil etadi. O'tkazilgan tadbirlarda 5612 ta holatda qonun buzilishlari aniqlanib, 143 ta ma'muriy ishlar bo'yicha 85 million 500 ming so'mlik jarimalar qo'llanildi. Tashkilot va korxonalarning mas'ul mansabdor shaxslariga nisbatan 9987 ta ogohlantiruvlar, 393 ta taqdimnomalar rasmiylashtirildi hamda 354 ta qonun buzilish holatlari yuzasidan to'plangan hujjatlar tegishliligi bo'yicha ma'muriy sud va prokuratura organlariga kiritildi. Qishloq xo'jaligida agrotexnik tadbirlar o'tkazilishini nazorat qilish sohasida 34872 ta nazorat tadbirlari o'tkazilgan. O'tkazilgan tadbirlarda 11000 holatda qonun buzilish holatlari aniqlanib, 669 ta ma'muriy ishlar bo'yicha 109 million 300 ming so'mlik jarimalar qo'llanilgan. Bundan tashqari 405 ta qonun buzilish holatlari yuzasidan to'plangan hujjatlar tegishliligi bo'yicha ko'rib chiqish uchun ma'muriy sudlar va prokuratura organlariga yuborilishi ta'minlangan. Texnikalar holatini nazorat qilish sohasida 24186 ta nazorat tadbirlari o'tkazildi. O'tkazilgan nazorat tadbirlari davomida 14451 ta holatda qonun buzilish holatlari aniqlanib, 11555 ta ma'muriy ishlar bo'yicha 1 milliard 667 million so'mlik jarimalar undirildi. Tashkilot va korxonalarning mas'ul mansabdor shaxslariga nisbatan 16 mingdan ko'proq ogohlantiruvlar, 307 ta taqdimnomalar
hujjatlar rasmiylashtirildi hamda 224 ta qonun buzilishi holatlari yuzasidan to'plangan hujjatlar tegishliligi bo'yicha ma'muriy sud va prokuratura organlariga yuborilishi ta'minlandi. Shuningdek, hisobot davrida texnikalarni davlat ro'yxatidan o'tkazish, ro'yxatdan chiqarish, davlat raqam belgisi, texnik pasport, texnik guvohnoma berish, majburiy yillik texnik ko'rikdan o'tkazish, traktorchi mashinist guvohnomasi berish xizmatlari ko'rsatilishi natijasida jami 41 milliard 14 million 754 ming so'mlik yig'imlar undirildi. O'tgan davr mobaynida Toshkent shahri bo'yicha 1798 ta texnika ro'yxatga olingan, 4411 dona texnikalar majburiy texnik ko'rikdan o'tkazilgan. Texnikalarga 1779 ta davlat raqam belgisi, 3315 ta texnik pasport, qishloq xo'jaligi mashina va agregatlariga 176 ta texnik guvohnoma berilgan bo'lsa, 50 nafar shaxsga traktorchi mashinist guvohnomalari topshirilgan. Chorvachilikda naslchilik ishini nazorat qilish sohasida 14670 ta nazorat tadbirlari o'tkazilgan bo'lib, shundan 13239 ta monitoring va 1433 tasi tekshirishlarni tashkil etadi. O'tkazilgan tadbirlarda 6781 ta holatda qonun buzilish holatlari aniqlanib, 342 ta ma'muriy ishlar bo'yicha 280 million so'mlik jarimalar qo'llanilgan. O'zbekiston Respublikasining naslchilik to'g'risidagi qonun va sohaga oid boshqa me'yoriy huquqiy hujjatlarga rioya etilishi ustidan nazoratni amalga oshirish mexanizmi ishlab chiqilib, joylarga yetkazildi hamda ijrosi bo'yicha kunlik va haftalik nazorat o'rnatilgan. Respublikada chorvachilik tarmoqlarida naslchilik toifasida faoliyat ko'rsatayotgan xo'jaliklar soni 1309 tani tashkil etib, shundan 129 tasi qoramolchilik, 123 ta qo'y echkichilik, 39 ta parrandachilik, 29 ta yilqichilik, 23 ta asalarichilik, 12 ta ipakchilik, 19 ta quyonchilik, 7 ta baliqchilik va qolganlari nasl xizmat korxonalarini tashkil etadi. Hozirgi vaqtda naslchilik xo'jaliklarining chorvachilik subyektlaridagi ulushi bo'yicha chorva mollari bosh sonining 15%ni, mahsulot ishlab chiqarishdagi ulushining 24%ni tashkil etmoqda. Naslchilik xo'jaliklari tomonidan har yili fermer, dehqon xo'jaliklariga va aholiga 19-20 ming bosh naslli qoramol, 10-12 ming bosh hisori zotli qo'ylar, 1,5 ming bosh tvit junli echkilar, 180 bosh naslli biya, 30-35 ming ta nasl asalari oilasi, 75-80 million dona naslli tuxum, 1,2-1,5 million dona baliq chavoqlari yetkazib berilib, valyutani chetga chiqib ketishi oldi olinmoqda. O'zbekiston Respublikasining jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi qonuniy ijrosi yuzasidan ham inspeksiya tomonidan bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan, joriy yilning o'tgan davrida inspeksiya markaziy apparati, hududiy boshqarmalari va tuman bo'limlariga jami 1186 ta murojaat kelib tushgan bo'lib, inspeksiya tomonidan ko'rib chiqilgan 952 ta murojaatdan 479 tasi qanoatlantirilgan, 475 tasiga tushuntirish ishlari berilgan va 18 tasi rad etilgan. Inspeksiya faoliyatiga doir normativ-huquqiy hujjatlar va hukumat tomonidan berilgan topshiriqlarning har biri o'z vaqtida va sifatli bajarilishi ustidan kunlik nazorat o'rnatilgan. Amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan axborot berib borilishi ta'minlanadi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.